Ayni paytda biz poytaxtimizning Olmazor tumanida joylashgan G'alaba bog'idamiz. Mazkur bog' 2020-yil 9-may sanasida fashizm ustidan qozonilgan g'alabaning 75 yillik munosabati bilan tashkil etilgan. Va biz ana shu majmuaning boshlig'i bo'lgan Shuhrat aka Yusuf bilan suhbat qurmoqchimiz. Shuhrat aka, mana shu majmuani tashkil etilishiga nimalar sabab bo'ldi, nima turtki bo'ldi va qaysi qonun, qoidalar, qarorlar bunga asos bo'ldi? 2019-yil 23-oktyabrda davlat rahbarining 4495 qarori chiqdi. Ushbu qarorda bo'lajak G'alaba bog'i yodgorlik majmuasining qurish bilan bog'liq bo'lgan va uning demak g'oyaviy konsepsiyasi ham mana shu demak qarorda o'z aksini topdi. Mana shu 20 gektar joyda demak G'alaba bog'i yodgorlik majmuasi qurilish ishlari boshlandi. Mana shu qurilish ishlarida biz ham tarixchilar, olimlar, Mudofaa vazirligi harbiy xizmatchilari, rahbariyat bilan birgalikda demak mudofaa ishlar boshqarmalari bilan shu majmuani qurish jarayonida, uni demak bo'lajak kompozitsiyalari, bo'lajak ekspozitsiyalari jarayonida demak bevosita ishtirok etdik. Majmuada bu yil xotira nuri hamda millat fidoyilari degan yodgorliklar, monumentlar o'rnatilganligi haqida ko'pchilik xabardor. Mana shu monumentlar haqida, ulardagi ramziy ifodalar, ma'nolari haqida gapirib bersangiz. Darhaqiqat mana bu yil ham o'sha oradan 5 yil o'tgandan so'ng G'alaba bog'i yodgorlik majmuamizni yana bir kompozitsiyalar bilan boyitish, uni ma'no nuqtai nazaridan uzviy bog'lash bo'yicha ham ko'plab ishlar amalga oshirildi va bizning o'sha G'alaba bog'i yodgorlik majmuamizda xotira nuri bog'i bunyod etildi va millat fidoyilari ma'naviy majmuasi bunyod etildi. G'alaba bog'i yodgorlik majmuasini barpo etishga juda katta ishchi guruh jalb etib tuziladi. Ishchi guruh tarkibiga muzey hamda ilmiy bo'lim xodimlari, san'atshunoslar, tarixchi olimlarimiz, arxitektorlar jalb etiladi. Shu bilan bir qatorda O'zbekiston Respublikasi Mudofaa vazirligiga qarashli bo'lgan harbiy xizmatchilar ham jalb etiladi. Ularning asosiy vazifalaridan biri etib respublikamizda viloyatlar miqyosida joylashgan arxivlardan 1941-45-yillarga oid bo'lgan hujjatlarni qidirish, topish va muzeyga taqdim etish bo'ladi. Shu bilan birgalikda shu davr ichida o'rganilgan, topilgan va taqdim etilgan hujjatlar asosida biz ko'plab frontga ketgan vatandoshlarimiz to'g'risida ma'lumotlar oldik va shu qatorda aytib o'tishimiz joizki, front ortida ham bizning vatandoshlarimiz juda katta ishlar olib borgan. Bu aniq fakt hujjatlar bilan tasdiqlangan. Bu ishlarimiz natijasini ko'rib biz 2020-yilda 9-mayda ochilgan mana shu go'zal chiroyli majmuani eta olamiz. Bizni majmuamiz ilmiy ishlar bilan shug'ullanadi. Bu ilmiy ishlar asosida konferensiyalar, anjumanlar olib boriladi. Va buni samarasi deb biz yillar davomida chiqarayotgan kitoblar, albom kitoblarini ko'rishimiz mumkin. E'tiborli jihati shundaki, bu majmua barpo etilishi vaqti karantin paytlariga to'g'ri kelgan bo'lgan. Shunday qiyin paytlarda ham bizning rahbarlarimiz va harbiy xizmatchilarimiz tunu kun demay viloyatlarda va Toshkent shahrida ishlarini uzluksiz olib borganlar. Majmuamiz millat fidoyilari deb nomlanib, aynan mustaqillik yillarida vatanimizning sarhadlarini himoyasi yo'lida o'zlarini azizjonlarini fido qilgan vatandoshlarimizga bag'ishlangan. Bu yerda barcha kuch tuzilmalar, Mudofaa vazirligi, davlat xavfsizlik xizmati, chegara qo'shinlari, Milliy gvardiya, Ichki ishlar vazirligi, Favqulodda vaziyatlar vazirligi, davlat bojxona qo'mitasi va bosh prokuraturasi xodimlarining o'sha mustaqilligimizning turli yillarida o'sha vatanimizga bo'lgan tajovuzlarda mardonavor turib demak qahramonlik ko'rsatgan vatandoshlarimizga bag'ishlab bunyod etilgan. Bu yerda mana shu siymolar har biri o'sha yigitlarning haqiqiy demak suratlaridan olingan. Bu yerda bu badiiy bir uydirma emas, kiyim boshlari o'sha davrda qanaqa sohada, qanday qurol bilan demak o'sha xizmatni olib borgan bo'lsa, mana shu siymolar. Faqatgina ota-onamiz, mana ramziy ma'noda ota-onamiz, ota-onalar mana shu hammamizni shu mana shu yerda xizmat burchini bajarish chog'ida demak halok bo'lganlarning ota-onalariga bag'ishlab qilingan. Mana bu yerda ota mag'rur turibdi, mana o'zining farzandini bir deylik vatan yo'lida o'sha jon fido qilgan bo'lsa ham, lekin qadini bukmagan, hayotga ishonchi bor. Onaxon biroz g'amgin uslubda ta'sirlangan, bari ona qo'lidagi demak kiyimlar o'sha farzandini yodgorlik sifatida uni saqlab turibdi va
mana shu ikkita ustun bu bizning ma'naviyat va demak shu muqaddasligimizni ramzi. Bu Sherdor madrasasidan ilhomlanib bu mardlik timsoli sher. Mana bu tishlangan non bu demak o'sha bizning rizqimiz, ya'ni o'sha bir olis safarga yuborilganda bizning millatimizda, xalqimizda shunday urf-odat borki, chiroq yoqib qo'yilgan farzandini demak o'sha tinch, eson omon qaytishini bildiradi va bu demak bu chiroq bu umid chiroqlari. Mana bu yerdagi demak beshik bu hali ham mana shu bizning demak avlodlari davom etayotganligi, ular halok bo'lgan bo'lsa ham lekin ularning oilalari borligi, farzandlari hali hayot va demak bizning o'sha mamlakatimizning bir kelajagi bir ulug' ekanligini bildiradi va bu o'sha ko'rpa to'shaklar har bir o'sha bizning demak qadriyatlarimizda bor. Oilamizdagi o'sha bir deylik totuvlik, bir kelajakka bir umid sifatida mana shunday ramziy ma'nolar bilan milliyligimizdan kelib chiqib bunyod etilgan. Albatta Shuhrat aka, bu majmuaga har qancha termilsangiz, har qancha nazar tashlasangiz, yangi ma'nolar kelib chiqadi. Xususan mana shu ikkitagina ustunga nazar tashlab, bu ustunlarni aynan mana shu naqshli ustunlarni xotira majmualarida ko'rganman, Motamsaro ona haykali atrofidagi majmualarda ko'rganman va Shahidlar xiyoboni majmualarida ham ko'rganman-da. Demak, buni ham alohida o'ziga xos bir ma'nosi bor. Millat fidoyilari majmuasida mazkur bo'lim Mudofaa vazirligi, O'zbekiston Respublikasi Mudofaa vazirligi uchun ajratilgan bo'lim hisoblanadi. Mazkur bo'limda vatanimiz tinchligini, musaffo osmonimizni saqlash maqsadida o'z jonlarini fido qilgan 23 nafar o'zbek o'g'lonlarini siymolari tasvirlashga muvaffaq bo'lingan. Bu bo'limda biz ko'rishimiz mumkin Shermuhammad Ashirov 2000-yillar Sariosiyo hududlarida kechgan xalqaro terroristlar bilan bo'lgan janglarda vatan himoyasi yo'lida halok bo'lgan harbiy xizmatchimiz hisoblanadi. Shermuhammad Ashirov oliy aviat bilim yurtini tamomlaydi. Harbiy jangovar operatsiyalarda juda ham muvaffaqiyatli operatsiyalarni amalga oshiradi. Bundan tashqari mazkur barelyefda biz Ulug'bek Barnoyev, Sayyor Sadinov, Qahramon Madolimov kabi o'zbek o'g'lonlarini, siymolarini ko'rishimiz mumkin. Qahramon Madolimov haqida qisqacha aytib o'tmoqchiman. Mazkur insonning ko'rsatgan jasorati, qahramonligini o'rganish chog'ida shu narsaga amin bo'ldimki, bu insondagi qat'iyat, bir so'zlilik hamda vatan oldidagi sharafli muqaddas burchini his qilish juda ham yuqori ekanligiga amin bo'ldik. Bu inson haqida maqola yozishdan oldin juda ham ko'p ma'lumotlar o'rgandim, she'riy asarlar o'qib chiqdim hamda ularni oila a'zolari bilan bog'lanishga, ularni qizlari bilan suhbat qurishga muvaffaq bo'ldik. Qahramon Madolimov Farg'ona viloyatida tavallud topadi. Harbiy xizmatga kelishdan oldin Qahramon Madolimov tibbiyot kollejiga o'qishga kirishga muvaffaq bo'ladi va mazkur kollejda tahsil olish jarayonida u vatan oldidagi burchini amalga oshirish maqsadida harbiy xizmatga jalb etiladi. Sobiq ittifoq davrida dengiz flotida harbiy xizmatchi sifatida xizmat qiladi. O'sha yillardan umuman tarixdan ma'lumki, o'rganib bilgan ma'lumotlarimizda ma'lum bo'ldiki, dengiz flotiga bo'ybasti kelishgan, jismonan baquvvat, sog'lom hamda juda epchil va uddaburon yigitlar tanlab olinganligini haqidagi ma'lumotlarni aniqlashtirdik. Demak, Qahramon Madolimovdagi ham shu fazilatlar uni o'sha dengiz flotida xizmat qilishga sabab bo'ladi. Xizmatni tamomlagandan so'ng Qahramon Madolimov Farg'ona viloyatiga qaytadi, tibbiyot bilim yurtini tugatishga muvaffaq bo'ladi. Keyinchalik qisqa muddatda o'sha Farg'ona viloyatidagi tibbiyot shifoxonalaridan birida faoliyat yuritadi hamda harbiy xizmat o'z o'sha vatan oldidagi sadoqat burchini bajarish maqsadida harbiy xizmatga jalb etiladi. Qahramon Madolimovni ko'rsatgan jasurligi harbiy xizmatchi bo'la turib, o'zi o'sha jang maydonidagi xavf-xatarni his qila turib, yaralangan safdoshlariga yordam berish maqsadida jang maydoniga kiradi. O'sha 2000-yil yuqorida ta'kidlab o'tganimdek, 2000-yil Sariosiyo hududlarida olib borilgan janglarda Qahramon Madolimov, Bobur G'aniyev,
Ma'rufjon kabi vatandoshlarimiz o'sha maxsus operatsiyalarni bajarish chog'ida birgalikda jang qilishadi va o'sha yaralangan safdoshlariga yordam ko'rsatish maqsadida Qahramon Madalimov jang maydoniga kiradi va bir qo'lida qurol bilan, bir yelkasida o'sha safdosh do'stini orqalagan sari u jang maydonida harakatlanadi. Mana shu vaziyatda Bobur G'aniyev qattiq yaralanadi va Qahramon Madalimov unga birinchi tibbiy yordamni ko'rsatadi. Bobur G'aniyevni katta qismiga sudrab olib chiqishga muvaffaq bo'ladi, lekin mana shu vaqtda u safdoshini jonini saqlab qolish maqsadida qilgan harakati o'zini jonini saqlab qolishdagi harakatiga nisbatan sust bo'lganligi sababli dushman jangchilarini o'qi uni yaralaydi va ana o'sha yerda Qahramon Madalimov mardlarcha halok bo'ladi. Qahramon Madalimov ko'rsatgan fidokorlik, qahramonlik bu alohida e'tirofga loyiq, negaki do'sti uchun, vatani uchun, tinchligi, oilasi uchun ko'rsatgan bu jasorat barchamiz uchun namuna sifatida keltirsak bo'ladi. Qahramon Madalimovni bugungi kunda 2 nafar farzandlari bor, oila qurgan va Qahramon Madalimovni kichkina qizlari Yodgora Madalimova shunday bo'ladiki, o'z ismlaridan ham ma'lum bo'lib turibdi. Qahramon Madalimov vafotidan so'ng qisqa fursatda Yodgora dunyoga keladi hamda unga shu otasidan yodgorlik sifatida Yodgora ismi qo'yiladi. Harbiy xizmatchilarimizning demak qurol yaroqlari, o'sha binokl, barcha demak anjomlari o'sha jang paytidagi, o'sha davrdagi aks ettirilgan va o'sha demak texnikalar ham mana o'sha samolyotlarimiz, bu Il-76 samolyoti o'sha paytda demak harbiy texnikalarni shaxs tarkibida tashishda faol qatnashgan. Sarosiyo Mi-8 samolyotimiz mana bu yerda o'sha bir guruh demak jangchilarimiz daralardan mana kelyapti, tog'lardan, o'sha Sarosiyo voqealarida tog'larda o'sha demak pistirmalarga yashirinib olgan dushmanni qidirib topib, ularni yo'q qilish bilan mana shay holatda ketishyapti. Shular aks etgan. Mana keyingi kompozitsiyamizda esa mana bu xavfsizlik xizmati aks ettirilgan. Bu yerda ham mana chegara ko'rgan bo'lsangiz, mana Termiz o'sha Hayraton chegarasi va kater o'sha demak Amudaryodagi chegarani demak himoya qilayotganligi, tog'lar, tabiatimiz, chegara postlari, dron va samolyotlar mana demak o'sha aynan chegara qo'shinlari davlat xavfsizlik xizmatiga bog'liq bo'lgan vazifalarni bajarishga demak aks ettirilgan bir kompozitsiya. Mana bu yerda ham o'sha demak bolani mana ko'tarib turganligi bu mehr operatsiyasida bir qatnashganligini aks ettiradi. Har bittasi alohida mavzu, alohida tarixni ifodalaydigan. Shunday, xuddi shunday. Majmuaga maktab o'quvchilari ekskursiyaga ham kelayotganini mana ko'ryapmiz atrofda. Ularni hozir kelishi dam olish kunlarida yo boshqa kunlarda qanday ular kelishi? Majmuamiz ochilgan kundan boshlab mana bugungacha biz har kuni o'sha monitoring yuritamiz va tashrif buyuruvchilar soni 3 milliondan oshdi. Majmuamizga tashrif buyuruvchilar soni 3 milliondan oshdi. Eng quvonarlisi bulardan o'sha 60% yoshlarni tashkil qiladi. Ya'ni maktabgacha muassasalar, maktabdagi muassasalar, oliy ta'lim muassasalari yoshlarimiz juda ham ko'p tashrif buyurishadi. Turli demak tashkilotlardan, institutlardan, viloyatlardan, olis viloyatlarimizdan ham maxsus o'sha demak ichki turizm orqali tashrif buyurishadi. Biz bilan oldindan ular chiqib muloqot ham qilishadi, biz ularni kutib olamiz. Va albatta bu bizga quvonchli, sababiki mana shu majmuaga tashrif qurilganidan maqsad ham o'zi shu, xalqimiz ko'rishi, bilishi, bir o'ziga bir xulosa, ibrat chiqarishi, xulosa chiqarishi va bugungi tinch, osuda hayotimizga osonlik bilan erishilmaganligi, buni zamirida juda katta demak mehnat borligini aks ettiradi va ular tashrif buyurganlar ham bundan amin bo'lishadiki, o'sha 2-jahon urushida O'zbekistondan frontga yuborilgan 2 millionga yaqin vatandoshlarimizni mana to'g'risidagi bog'imiz faktlar bilan, ekspozitsiyalar bilan qo'yilgan va uni uzviy bir davomi sifatida, ya'ni mustaqillik yillarida sarhadlarimizni ham himoya qilish bu juda katta bir haligi matonatni talab qilayotganligi, tuni kun demak harbiylarning o'sha demak har sohada, joylarda, olis hududlarda, chegara hududlarida
boshqa hududlarda ularni demak o'sha tinchlikni, xalqimizni osoyishta hayotini ta'minlashga safarbar, katta kuch safarbar etilganligi va davlatimizni bu eng bir haligi yuqori bir deylik e'tiborda ekanligidan namoyon. Chunki mana shunday majmuani bunyod etilishi ham bu albatta davlatimizning o'sha prezidentimizning topshiriqlari bilan, ko'rsatmalari bilan tashkil qilindi va O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 594-son qaroriga asosan mana shu millat fidoyilari majmuasi bugungi kunda bunyod etilib, demak foydalanishga topshirildi. Majmuadagi ramzlarni, ma'nolarni ifodalaydigan hujjatli filmlar, badiiy asarlar yaratish bo'yicha qanday ishlar amalga oshirilyapti? Kuni kecha mana bu yerga demak mamlakatimizning taniqli olimlari, ziyolilari, yozuvchilari, kinematograflari, ma'naviyat jadid gazetasi xodimlari, televideniya tashrif buyurib, juda katta bu yerda demak uchrashuv bo'ldiki va o'sha uchrashuvning ham mazmun mohiyati shundan iboratki, mana shu jangchilarga bag'ishlab asarlar yaratish, she'rlar yaratish, ularga bag'ishlab demak kinofilmlar, hujjatli filmlar namoyish qilish va ularni demak elimiz, xalqimiz ko'p asrlar demak bilishi, yodda tutishi va yoshlarimizni mana shularda timsolida vatanparvar bir inson qilib tarbiyalash masalalari ko'tarildi va bu borada hozir mana biz hamkorlikda Yozuvchilar uyushmasi bilan Respublika Ma'naviyat Ma'rifat markazi bilan qolgan tashkilotlar bilan hamkorlikda katta demak ishlar olib borilyapti va o'sha bilasizlar hozir 1-iyundan boshlab lagerlar sezoni, mana shu lagerlarga demak hozir harakat ketyaptiki, mana shu qilingan ishlarni demak bir kitob sifatida, risola sifatida shu lagerlar ham yetkazdirish, topshirish va u yerda demak o'sha otryadlarda vajatiylar, tarbiyachilar yoshlarimizga shu yerda demak mana shu majmua to'g'risida, qahramonlik to'g'risida, har bir insonni demak qahramonligi to'g'risida ularga demak so'zlab berish va ularni qalbida bir demak vatanimizga bir tinchlikka bir shukrona sifatida tarbiyalash bo'yicha ibratli ishlar amalga oshirilmoqda. Majmua bilan mana biz tanishdik, siz bizga sharhlab tushuntirib berdingiz. Xuddi mana shunday kelayotgan yoshlarga, mehmonlarga tushuntirib, sharhlab beradigan mutaxassislar jalb qilinganmi? Bizni demak o'zimizni G'alaba bog' yodgorlik majmuamizda Shon Sharaf davlat muzeyimiz tarkibida ekskursiya o'tkazuvchi bo'limimiz bor. U yerda demak yigitlarimiz, qizlarimiz faoliyat ko'rsatishadi. Albatta bu o'sha 2-jahon urushiga oid bo'lgan ma'lumotlarni va mana shu majmuamizga oid bo'lgan ma'lumotlarni ular qurilish jarayonlarida ishtirok etgan, o'zlashtirishgan, o'qigan, o'sha har bittasi bilan tanishgan. Albatta ular bugungi kunda mana shu demak millat fidoyilari, ya'ni o'sha O'zbekiston Respublikasi davlat bayrog'idagi oy va 12 ta yulduz shaklida tushirilgan kompozitsiyamizni hamda o'sha demak barelyeflarimizni, harbiy xizmatchilarimiz qad rostlab turgan haykallar, barelyeflarimizni har bittasini ular o'qib o'zlashtirgan va mukammal ravishda tushuntirib bera oladi. Mana hozir men ularni sizlarga yana taklif qilaman. Xotira nuri demak bog'imiz aynan o'sha 2-jahon urushiga demak G'alaba bog'iga Shon Sharaf davlat muzeyiga kirishning o'ng tomonida joylashgan bo'lib, bu masala bo'yicha agar sizlarga ijozat bersalaring, bizning mutaxassisimiz bor, Karimov Zubay Ablayevich. Mana shu insonni taklif qilsak, sizlarga Xotira nuri bog'i to'g'risida batafsil, chuqurroq, kengroq ma'lumot beradi. 2-jahon urushida qozonilgan g'alabaning 80 yilligi munosabati bilan G'alaba bog'i yodgorlik majmuasida Xotira nuri bog'i barpo etildi. Bu bog'ning barpo etilishi bana e'tibor berilsa, ikkita qush shaklida bo'lib, o'sha ajdodlarimiz, kelgusi avlodlarimiz o'rtasidagi o'sha tarixiy xotirani bog'lash maqsadida amalga oshirilib, o'sha 2-jahon urushida qozonilgan g'alabaga yurtdoshlarimizning qo'shgan katta hissasi, yana u jang g'alabaga erishish uchun olib borilgan qancha janglarda shahid ketgan yurtdoshlarimizning xizmati, qahramonliklarini kelgusi avlodga hozirda bizlar buni yetkazib berishimiz mas'uliyati ham zimmamizda. Biz o'sha barpo etilgan ushbu bog'dagi tasvirlangan qushlar shaklidagi
bu monument Alisher Navoiy nomidagi O'zbek tili va adabiyoti universitetining talabalari tomonidan yozilgan ocherklar, ya'ni respublikamizning 14 ta hududidan har bir shu urush qatnashchisi to'g'risida ocherklar yozilib, shularning timsollarida bu yerga barpo etilgan. Bu monumentga o'rnatilgan o'sha QR kodga, ya'ni o'sha elektron vositaga ulanish bilan har bir kishi bog'lansa, G'alaba bog'ining yodgorlik majmuasi saytida o'rnatilgan, yaratilgan to'liq informatsion, yangilik, innovatsion metodlar asosida urush qatnashchilari to'g'risida va ko'plab yana boshqa ma'lumotlarni olish mumkin. Yana eng asosiysi, e'tiborli jihatlaridan biri shuki, bunday monumentlarning barpo etilishi O'zbekistonda muzeyshunoslikning rivojlanishiga yana bir katta qadam bo'lib, katta hissa qo'shdi. Nega deganda, bog'da Matonat madhiyasi monumenti Zulfiya Zakirova va uning kelinlari timsolida birinchi o'zbekistonlik general qahramon Sobir Rahim atrofida yana 14 ta qahramon timsolida haykallar va g'alaba quvonchi shaklidagi haykallar tashkil etildi. Urush ortidagi mehnat qilgan frontlarimizning qahramonliklari tasvirlangan bareliflar barpo etildi. Ushbu barcha yodgorliklar, monumentlar O'zbekiston Respublikamizning madaniy meros obyektlarining ko'chmas mulk obyektlari milliy ro'yxati bor. Hozirda bizlar ushbu yaratilgan barcha monumentlarni, ya'ni monumental san'at yodgorliklari sifatida ularning mamlakatimizning madaniy merosining ko'chmas mulk obyektlariga kiritish choralari ko'rilmoqda. Barchasi, demak, ularni kelgusi avlodga yetkazish, asrlar davomida uni saqlanishi ta'minlanadi. Barcha qahramonliklar kelgusi avlodlarimizga yetkazilishiga xizmat qiladi. Yana bir bor o'sha O'zbekistonda muzey sohasidagi xalqaro hamjamiyat bilan birgalikda O'zbekistonda muzey sohasida yana bir katta rivojlanishni bu ko'rsatib beradi. G'alaba bog'i yodgorlik majmuasi hududida joylashgan mazkur millat fidoyilari majmuasi O'zbekiston Respublikasi Prezidentining tashabbuslari bilan amalga oshirildi. Majmuaning asosiy ko'rinishi o'sha O'zbekiston Respublikasining bayroqlaridagi oy timsoli hamda yulduzlar misolida barpo etildi. Bu ham bejiz emas, negaki o'sha mamlakatimizning tinchligi, musaffo osmoni hamda barqaror hayotini saqlab qolish uchun o'z jonidan kechgan vatandoshlarimizni, o'sha harbiy xizmatchilarni va kuch birikmalarida faoliyat yuritayotgan harbiy xizmatchilarni xotirasini abadiylashtirish maqsadida mazkur majmua bugungi kunda barpo etildi. Majmuani barpo etish borasida o'sha 594-Vazirlar Mahkamasi qarori asosida tashkil etildi. Mazkur qaror ijrosini ta'minlash maqsadida O'zbekiston Respublikasi Mudofaa vazirligi hamda Badiiy akademiya bilan hamkorlikda e'lon berildi. Ya'niki shu majmuani qanday shaklda barpo etiladi hamda ko'rinishini belgilab olish maqsadida respublikamizni turli xil hududlaridan 10 ga yaqin ijodkorlarni loyihalari topshirildi hamda muzeyda mazkur loyihalar o'rganib chiqilib, eng ma'quli, eng to'g'ri kelgan loyiha bugungi kunda tanlab olindi va mana bugun shohidi bo'lib turibsizlar, shu loyihalar amalga oshirildi. Bu loyihalarda birinchi o'rinni egallagan O'zbekiston Respublikasi Badiiy ijodkorlar uyushmasi a'zosi Shohrux O'rozovning loyihasi g'olib deb topildi va uning loyihasi qisman ko'rib turganingizdek bugun mazkur majmuada o'z aksini topdi. Yuqorida ta'kidlab o'tganimdek, majmuada o'sha oy shaklida hamda 12 ta yulduzlar misolida keltirildi. Mazkur 12 ta yulduzlarda o'sha harbiy xizmatchilarning ismi shariflari hamda ular haqidagi ma'lumotlar yulduzlar kesimiga alfavit shaklida joylashtirildi. Ya'ni bu o'sha turli xil Ichki ishlar vazirligi, O'zbekiston Mudofaa vazirligi, Davlat xavfsizlik xizmati, Milliy gvardiya vakillari hamda o'sha Favqulodda vaziyatlar vazirligi harbiy xizmatchilarining nomlari shu ko'rib turganimizdek yulduzlar shaklida ma'lumot tariqasida ko'rsatib berildi. Yulduzchalarda ko'rishimiz mumkin 12 ta yulduzga 60 ta ekranlar joylashtirildi. Mazkur ekranlarda o'sha halok bo'lgan jangchilarning ismlari joylashtirilgan bo'lsa, yon qismida esa ular haqidagi ma'lumotlar, video ma'lumotlar taqdim etildi. Mazkur ma'lumotlarni
ularni to'plash, ularni jamlash borasida Mudofaa vazirligi tizimida ishchi guruh tashkil etildi. Tashkil etilgan ishchi guruh a'zolari shu 196 ta harbiy xizmatchilar haqidagi ma'lumotlar o'rganildi. Ularni oilalari bilan uchrashuvlar, suhbatlar olib borildi hamda bu borasida o'sha chop etilgan bugungi kungacha ma'lum bo'lgan barcha ma'lumotlar chuqur o'rganib chiqildi. Bundan tashqari Mudofaa vazirligi kesimida ham halok bo'lgan 23 nafar jangchilarimiz xotirasini abadiylashtirish maqsadida ko'plab maqolalar e'lon qilindi ommaviy axborot vositalarida hamda bugungi kungacha ma'lum bo'lgan o'sha jangchilarimiz o'zlari ulg'ayib o'sgan joylarda, hududlardagi maktablarda ularni byustlari o'rnatildi, maktablarga ularni nomlari berilganligi va bu shu kabi ko'plab qiziqarli ma'lumotlar jamlandi. Bundan tashqari mazkur jangchilarimizni xotirasini abadiylashtirish maqsadida kuni kecha G'alaba bog'i yodgorlik majmuasida respublikamizni taniqli madaniyat va fan arboblari ishtirokida katta anjuman bo'lib o'tdi. Mazkur anjumanda ham shunday vazifa yuklandiki, bu kabi halok bo'lgan jangchilarni, harbiy xizmatchilarni xotirasini abadiylashtirish maqsadida turli xil ko'plab badiiy adabiyotlar chop etish, ilmiy maqolalar e'lon qilish, bundan tashqari ommaviy axborot vositalarida turli xil ko'rsatuvlar, qisqa metrajli hujjatli filmlar, badiiy filmlar va shu kabi ko'plab vazifalar belgilab olindi. Bu ham qaysidir ma'noda harbiy xizmatchini ko'rsatgan mardonavor jasoratini yosh avlodga yetkazib berish va ulardagi vatanparvarlik tuyg'ularini shakllantirish uchun juda ham katta manba bo'lib xizmat qiladi. Albatta, ayni vaziyatda dunyoda siyosiy maydonda ro'y berayotgan o'zgarishlar, keskinlashuvlar fonida bizni mana bunday katta majmualar qilishimiz, yoshlarni vatanparvarlikka undashimiz va vatan yo'lida jonini fido qilgan fidoyi insonlarni, qahramonlarni unutmasligimiz juda ham zarur, yoshlarga tanishtirishimiz shart. Lekin yana bir savol bo'ladi, xuddi mana shu majmuani ko'rish istagida bo'lgan yurtdoshlarimiz haftani qaysi kunlarda kelsin, qaysi soatdan qaysi soatgacha ishlaydi bu majmua? Darhaqiqat bizning G'alaba bog'i yodgorlik majmuamiz haftani har kun ishlaydi. Bayram kunlari ham, yakshanba, shanba kunlari ham ishlaymiz. Bizda bu yerda demak ishlar smenalik tashkil qilingan. Shuning uchun har kuni ertalab 9 dan 6 gacha biz demak shu majmuamiz tashrif buyuruvchilar uchun xizmat qiladi va men o'ylaymanki, mana shu yoshlarimizni, umuman xalqimizni tariximizga bo'lgan ma'lumotlarni yetkazish uchun o'zi inson 3 ta istochnikdan ma'lumot oladi. Ya'ni bu kitoblarni o'qishi mumkin, filmlarni ko'rishi mumkin, yo biron bir aytib berilgan ma'lumotni eshitishi mumkin. Lekin bizning majmuamizda mana shu uchalasi ham mujassam etilgan. Ya'ni kelib ko'rish mumkin. Bu yerda o'sha demak yozib qo'yilgan ma'lumotlardan o'qib tanishish mumkin. Ha, shu bilan birgalikda ekranlarda biz namoyish ham qilib qo'yganmiz, roliklar bilan, filmlar bilan, ya'ni ma'lumot olish uchun o'sha barcha yo'nalishlar mukammal tashkil qilingan. O'ylaymanki, shu bog'imizga xalqimiz, yoshlarimiz yana ham ko'proq tashrif buyursa, biz albatta bundan xursand bo'lamiz va demak ularni ko'rsangan maqsadga erishamiz va ularni kutib qolamiz. Katta rahmat. Shuhrat aka, biz hozir muzey bilan, boshqa majmualar bilan tanishganimizda ko'rdikki, bu bitta ko'rsatuvga sig'adigan emas, hali juda ko'p gaplashishimiz mumkin ekan. Shunday. Xudo xohlasa, keyingi ko'rsatuvlarda hali muzeyni tarkibi bilan, eksponatlar bilan ham alohida ko'rsatuvlar qilib, suhbatlarimizni davom ettiramiz. Rahmat, biz hamkorlikka tayyormiz. Shuhrat aka, foydali va mazmunli suhbatingiz uchun sizga tashakkur. Shu o'rinda Jadid gazetasining 1 yillik sara maqolalari jamlangan Tilda, fikrda, ishda birlik nomli kitobimizni ustozimiz O'zbekiston xalq shoiri Iqbol Mirzo nomlaridan sizga taqdim etamiz. Marhamat. Shuningdek, Rahmat. Jadid gazetasining yangi sonlari ham sizga Rahmat va jamoangizga. Rahmat. O'sib kelayotgan yosh avlodga xuddi mana shunday foydali ma'lumotlarni berishdan charchamang. Kuch-quvvat tilaymiz. Kelgusidagi ishlaringizga omad. Rahmat. Mazmunli suhbat uchun O'z o'rnida Jadid gazetasi a'zolariga, jamoasiga men ham o'zimda samimiy minnatdorchilik bildiraman. Hamkorlik qilganligingiz uchun rahmat. Salomat bo'linglar. Birgalikda keyingi uchrashuvlarda ham albatta uchrashib, xalqimizga ziyo tarqatishda
charchamanglar. Rahmat sizlarga. Salomat bo'linglar. Rahmat, salomat bo'ling. Xush kelibsizlar. Rahmat.